بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مخترم معزل الله حق سبحانه وتعالى مبارك آية كريم استمر حمد خلب ذكي أستعيذ بالله Al ya'ni alloh aza va jalla inson va jinlarni o'zigagina ibodat qilishlik uchun yaratganligini bayon qiladi har bir mo'min musulmon odam bu dunyo holi hayotida qo'lidan kelganicha alloh taolo buyurgan ibodatlarni to'laqonli qilishlikka harakat qiladi sababi alloh taoloni huzuriga borganda nome amolini savobli amallar bilan to'ldirib borishlikka banda harakat qilar ekan nome amolini savoblarga yanada to'lishligi savoblarni banda ko'paytirishlikka sabab bo'ladigan amallardan biri namozlardan keyingi zikrlarni ham doimiy ravishda banda o'ziga lozim tutishligi inshaalloh bu eng katta sabablardan biri hisoblanar ekan namozlardan keyingi aytiladigan zikrlar borasida payg'ambar sollallohu alayhi va sallam juda ham ko'plab hadisi shariflarda bunga targ'ib qilganlar va kimki namozlardan keyingi aytiladigan zikrlarni o'ziga lozim tutadigan bo'lsa bu narsalarga doimiy amal qilib keladigan bo'lsa payg'ambar alayhi salom u insonlarga ko'plab va'dalarini bayon qilganlar xususan sahih muslimda keladiki أبو هريرة رضي الله عنه دن رواية قلين حديث شرفتها. فينبر صلى الله عليه وسلم رحمة خلق أتدلركي كيمكي فرض نماز دن كين. مراتب سبحان الله دسه. وأتتز أتچ الحمد لله دسه وأتتز أتچ مرتة الله أكبر دسه تخزن تقص بولده. يزيد سدة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد <iongülüşmeler> desa alloh azza vajalla u bandasini gunohlari dengizni ko'pigichalik bo'lsa ham gunohlarini kechirib yuboradi deb marhamat qildilar yana boshqa hadisi shariflarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oyatal kursiy borasida bayon qilib marhamat qiladilarki imomi tabaroniyda keladi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki kimda kim farz namozidan keyin oyatal kursiyni o'qisa u odamni alloh azza va jallani zimmasida bo'ladi deb marhamat qildilar demak kimki mana shu oyatal kursiyni har farz namozlardan keyin o'qiydigan bo'lsa to keyingi namoziga qadar ana shu bandasi alloh taoloni zimmasida bo'lar ekan yana bir boshqa hadisi sharifda mana bu hadisni qo'llab quvvatlagan holatda yani keladiki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar kimki har farz namozidan keyin oyatal kursiyni o'qiydigan bo'lsa u odamni jannatga kirishligiga o'lim to'sib turadi xolos deb marhamat qildilar demak namozdan keyingi zikrlar siz u bizlarni najot topishligimiz uchun eltadigan eng yaqin yo'llardan biri hisoblanar ekan aytilishligiga tilimizga lafzi oson bo'lgani bilan ammo lekin qiyomatda insonni nomi amoli tortiladigan tarozusini og'ir kelishligiga bu namozdan keyingi zikrlar sabab bo'lar ekan. har birlarimizni alloh azza va jalla doimo namozdan keyingi zikrlarda bardavom bo'lishligini va payg'ambar sollallohu alayhi va sallam va'da qilgan hadislarga muvofiq va'dalarga erishligimizni muyassar aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.